Assalomu alaykum hammaga, ayniqsa o'zbekistonliklarga. Biz Xitoyda o'qiydigan talabalarimiz. Xitoy haqida ma'lumotga ega bo'lsanglar kerak, hozirgi kunda nimalar bo'layotgani. Xitoyda koronavirus juda ham tez tarqab ketyapti hamma yoqqa. Ko'chada oldimizda odamlar ham o'lib ketishyapti hammasi. Bu virusda qayerdan chiqqanini ham bilasizlar, Wuhandagilar orqali chiqqan. Wuhan shahri orqali bu shaharga hozir kirish ham chiqish ham yopilgan. U yerda o'zbeklar 30 tadan oshiq emas, 45 ta o'zbeklar. 45 ta o'zbeklar shu yerda qolib ketgan. Ular bilan har kuni aloqadamiz, har kuni gaplashib turibmiz. O'g'il bolalarimiz qo'ldan kelgancha pul taraflama deysizmi, har taraflama yordam berishyapti. Gaplashib turibmiz. Lekin bu yerda Xitoyda faqat o'zbeklar qoldi xolos. O'zbeklarni olib chiqib ketishmayapti bu yerdan. Posolstvomizga telefon qilamiz, kuniga 40 marta. Ishoninglar, 40 marta. Dalillarimiz bor. 40 marta telefon qilamiz, telefonlarni ko'tarishmaydi hech qaysi biri. Pokiston deysizmi, Koreya deysizmi, boshqa davlatlar, Tojikiston deysizmi, hammasi o'zining bolalarini posolstvo orqali gaplashib olib chiqib ketyapti. Bu yerda biz chiqib ketaylik desak, Qozog'iston ham yopildi. Cheres. Prama boraylik desak, Toshkentlar ham hamma yopildi. Ayniqsa Wuhandaglar hammasi telefonda gaplashib turibmiz. Ularda gapini eshitsak, tomimiz ketib qoladi. Biz bu chekka joydamiz, bizda-yu uncha avj olmadi. Ularda gapini eshitsanglar, o'limimizni kutyapmiz. Iloji boricha qochinglar o'zbeklar dedi. Ketinglar bu yerdan dedi. Bizga hech kim yordam bermayapti bu yerda dedi. Ko'chaga ham chiqmayapmiz deydi. Hech narsa qila olmayapmiz. Qo'lingizdan kelsa yordam beringlar, qo'lingizdan kelmasa ketinglar o'zbeklar, bu yerda qolmanglar. U koronavirus oddiy virus emas bu. O'sha tarqalgan bu ancha-muncha davosi topilmagan, davo topmagan bu yerda odam bu virusdan. Hamma aytayapti, davo topildi, unaqa bunaqa deyapti. Faqat Xitoyda o'zbek qoldi. O'zbeklarning ichida yosh oilalilar ham bor, bola chaqalilar ham bor. Ko'chaga chiqish bizga mumkin emas. Ko'chaga chiqsanglar yo'qdi, hisob bo'ldi. Bu yerda hali hech kim davo topgani yo'q. U televideniyalar gapirishyapti, davo topdi, unaqa bunaqa deyapti. Hali hech qanaqa davo topgani yo'q. Mana biz Xitoyda yuramiz, biz bilamiz qanaqaligini. Wuhandaglar och qolib o'tirishdi. Hech narsa yo'q. O'zinglar ham ko'rayotgansizlar, mana banaqalar do'konlar talon-toroj bo'lib yotibdi. Wuhan kirdi chiqdi ham yo'q. Wuhandaglar hammasi men achinganim, alhamdulillah musulmonman, musulmon qizman men. Boshqa ilojim qolmadi shu chiqarishdan. Wuhandagi musulmon o'zbeklarimizga yordam berilmayapti, olib chiqib ketilmayapti. Bo'pti, O'zbekistonga Wuhandaglarda olib chiqib jo'natmasin, bo'pti, yo'qib qoladi deb qo'rqayotgandir. Lekin o'zbeklar 45 ta o'zbeklarga yo'qsa, 45 tasini ota-onasi bor-ku. Bu bola davo yomon narsa, yo'qib, uni davosi yo'q, topilmaydi. Olib chiqib xavfsiz Xitoyda boshqa shaharga qo'ysin, bizni 45 ta o'zbegimizni. Bizni bu yerdan olib chiqib ketsin, bizni keyinchalik o'qishimiz bilan ta'minlab bersin bizni bu yerda. Hozir biz achchiq ustida ketadigan bo'lsak, O'zbekistonga qaytib ketadigan bo'lsak, ertaga ota-onamizni ko'ziga qarashimiz bor. Biz o'qolmadi deb o'ylagan ishonch degan narsasi bor ota-onamiz bizga nisbatan. Shu narsasi bizga bilmayman. Ota-ona endi bolasiga ishonib shularni jo'natgan yo'q bo'lib qoladi. Shuning uchun bizga keyinchalik bu virus tarqagandan keyin, o'zi kelgandan keyin bizni keyinchalik o'qish bilan ta'minlab bersin. Bizga bu yerda hech kim javob bermayapti, ham ketkizmayapti ham. Ko'pchilik o'zbeklar endi o'zbekda, qaranglar o'zbek, ota-onasini o'ylaydi shu yerda ham. Hammamiz ota-onamizni o'ylab o'tiribmiz shu yerda. Bugun ham bizga zarar emas, shart ketaveramiz. Ota-onamiz ishonchini o'ylab o'tiribmiz. Ertaga ota-onam O'zbekistonga qaytib borsa, ota-onamiz do'st dushmanlar bor, hammasi gapiradi. O'qolmasdan ketdi bolang, unaqa bunaqa virusni gapirishmaydi hech qaysi biri. Ertaga o'qimas, shu yerda o'qish tugab qolib, biz hozir shap etib achchiq ustida ketaveradigan bo'lsak, O'zbekistonga o'qishimizni haydaveraman deyapti. O'qishdan haydaveraman ketishsalaring deyapti. Shularni ta'minlab bersin bizga, biz ketamiz. Wuhandaglar birinchi o'rinda Wuhandaglarni olib chiqib bersin. Posolstvo aloqaga chiqsin biz bilan. Qani aloqaga chiqqani, qani gapirgani?
chiqsin aloqaga, chiqib gapirsin, shu bizni ta'minlab bersin o'qishimiz bilan keyinchalik. Wuhandeklar 45 ta o'zbeklarni olib chiqsin. Olovni ichidan olib chiqsin shu o'zbeklarni. U o'zbek birodarlarimiz, vatandoshlarimiz bizlarni ular. O'zinglar gaplashsanglar ko'radinglar qanaqa vaziyatga tushgan ular o'zbeklarni. Yordam so'rayman men. Xolos boshqa shu Wuhandek o'zbeklarni olib chiqsin. Posolstvamiz bizni o'qish bilan keyinchalik ta'minlab bersin. Shuni o'z zimmasiga olsin. Boshqa narsa so'ramaymiz biz. Biletimizni ham o'zimiz olib ketaveramiz biz. Biz shu keyinchalik o'qishimiz bilan virus tarqagandan keyin kelib o'qishib bo'laveramiz. Shuni atidol bizga tushuntirib, bizga ma'lumotlar bersin, bo'ldi. Biz Wuhandeklarni olib chiqib bersin bizga, bo'ldi, biz ketamiz. Wuhanda qiz bola ham bor. O'g'il bolasi ham bor. Ular bilan gaplashsanglar bilasizlar qanaqa holatga tushayotganini. Men qiz bola bo'lib turib bilmadim qanaqa vaziyatga to'g'ri tushdim. Oldin chiqarmayatdim men shu zapsni. Umuman chiqarmayatdim. Og'iri bor dedim, musulmon birodarlarim hisoblanadi anular. 45 ta qolgan, 45 tani ham 90 ta ota-onasi bo'ladi. Bola dog'i yomon narsa. Deb men chiqardim shu narsani. Shu menga yordam bergan shu nima gap kanali, shu rahmat kattakon. Shu kanal orqali men sizlarga javob tarqatyapman. Sizlarga zaps jo'natyapman. Umuman biz hozir stress holatdamiz. U Wuhanda вообще gapirmaylik. Ular stressda ham dahshat stressda. Xavotirda voydod deb o'tirishdi. Wuhanda olovdan pokistonliklar unavi qora negerlar olib chiqib ketdi-yu, qora negerlar olib chiqib ketdi o'zini studentlarini. Men shuni so'rab qolaman, Wuhandagi birodarlarimizni olib chiqib beringlar, bu yoqqa tashqariga olov ichida qolmasin. Biz o'qish bilan keyinchalik biz O'zbekistonga qaytib ketmoqchimiz. Bizga keyinchalik o'qish bilan ta'minlab bersin. Shuni so'raymiz biz, xolos. Bundan beri ko'chaga chiqqanimizda to'g'risi xonada o'tiramiz. Chunki meni ham shaharimga o'sha virus yetib kelgan. Bizda ham qanaqadir qo'rquvda, qanaqadir bizda ham panika bor. Chunki bu bizning vatanimiz emas, bu bizning yurtimiz emas, boshqa davlat, bizning oilamiz oldimizda emas. Bizda естественно hamma mana shu o'zbeklar kelgan, Xitoyga o'zbeklar hammasi qo'rqadi, o'ylaydi, nima bo'ladi ertaga deb. Bu virus dekabr oxirida chiqqan bo'lsa, o'sha payt faqat Wuhanda ozgincha joylarda shaharlarga tarqalgan edi. Keyin biz 10-yanvarlarda kanikulga chiqdik. Keyin o'shandan keyin hamma o'zbeklar ozginchasi O'zbekistonga qaytgan, ozginchasi travel qilishga, o'sha aylanishga, putешествиеga, ozginchasi biznes qilishga tushib ketgan. Xitoydagi O'zbekiston elchixonasi, o'sha posolstvasi dan iltimos qilardim. O'sha imенно o'sha Wuhanda eng kuchli o'sha bo'layotgan joyda o'zbeklarga agar qo'lligidan qanaqadir yordam kerak, ularga qanaqadir yordam kerak bo'lsa, yordam berishligini iltimos qilardim. Chunki mana biz gruppa ochganmiz. Wuhandagilar deb ichida 30 tacha odam bor. Endi to'g'ri bilmayman, men aytdi qancha odam bor. Lekin aytishyapti, что xonada bekinib o'tiramiz, ko'chaga chiqmayapmiz, maska taqyapmiz, deyotganlar bor. Shahardan chiqib keta olmayapmiz deyotganlar bor. Yoki shahardan обходной put bilan chiqib Changsha shahriga borib joylashganlar to'g'risida eshitdik. Yoki o'sha virus tarqalishi boshlagan paytda o'zida o'qishni tugatib, sразу qaytib ketganlar to'g'risida eshitdik. Mana shu gruppada o'shanga iltimos qilardim. Qanaqadir agar ularga yordam kerak bo'lsa, yordam berishinglarni, keyin qanaqadir ma'lumot berishinglarni so'raydim. Chunki biz ham bittamiz, biz ham bu narsa to'g'risida bilishimiz kerak. Nima bo'lyapti, qanaqa ko'chada hech kim yo'q, to'g'risi. Juda ham kam odam, juda ham kam mashina. Odamlar ko'chaga chiqishga harakat qilmayapti. Uncha hamma yuzida maska bor, ko'plarda ko'rdim ko'chada maska taqib chiqqanlarni. Keyin magazinlarga keladigan bo'lsak, ko'rayotgan videolarni ko'pi to'g'ri. Misol ko'chada produktlarga talashib magazinlarda yurishganlarni ham to'g'risida videolar to'g'ri. U
Wuhan o'sha taraflarda rosa ko'p, lekin bizning tarafda ham ko'pligini ko'rdik. Odamlar paket qilib produktlarni olib chiqib ketyapti, chunki ertaga nima bo'ladi, indinga nima bo'ladi hech kim bilmaydi. O'zbekiston hukumatini, правительствоni bitta narsa bilan tinchlantirish niyatim ham bor. Biz studentmiz, biz ishlashga kelganlar bor, studentlar bor. Biz hammamiz bu virus haqida hamma ma'lumotlarni bilamiz, eshitdik, hamma narsa to'g'risida bilamiz, yaqinlarimiz, ota-onalarimizga hammaligiga aytamiz, что hamma narsa to'g'risida eshitib bo'lganmiz, bir-birimizni qo'llab, gruppalarda yozishib, kim nima qilyapti, qayerda, O'zbekistonga qaytib ketsa bo'ladimi, nima bo'lyapti, qaysi shaharda qancha viruslangan odamlar bor, o'zbeklar viruslandimi yo'qmi, Wuhanda qancha odam bor, gruppalar ochildi, yozishyapmiz, hamma narsa to'g'risida bir-birimizga aloqa qilib, bir-birimizga javob berib harakat qilyapmiz, chunki biz hammamiz O'zbekistondan kelganmiz, bitta yurt farzandi bo'lganimiz uchun biz bir-birimizni yaxshilab podдержка qilib, mana shunaqa qiyin vaziyatda chiqib ketishga harakat qilyapmiz. Yaxshi kimdirlar balki sovetlar so'rayapti, nima qilish kerak deb, Xitoyda yurgan anaqa studentlar yashayotganlar to'g'risida xavotir olishmasa ham bo'ladi, lekin именно o'sha Wuhan shahrida bo'lib turgan studentlar, o'sha yerda yashab turgan o'zbekistonliklarga posolstvo и Minzdravni, O'zbekiston hukumatini qanaqadir qilib, agar ularga yordam kerak bo'lsa, yordam berishligini so'rayman.